İnternette portlatken tezkor haber. Ushbu videorolik O'zbekistonning qaysi oblastida aniq berilmagan. Nuriddin ismli 73 yoshli otaxon o'zini mulla deb tanishtirib, yosh kelinchaklarni bosh aylantirayotgan va albatta jinsiy aloqalar paytida tezkor guruhi tomonidan qo'lga olingan. Videoni kuzatib boring azizlar va o'z reaksiyangizni kommentariya ostiga qoldiring. Va albatta like bosishni unutmang. Tokay bunaqa insonlar yo'q bo'lib ketishi uchun albatta sizning likingiz kerak. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Video rolikni ko'rishda davom eting. Siz video shorts platformadasiz. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Hafta uzoqchi video yozib qo'yilgan va albatta obuna bo'lmagan do'stlar, obuna bo'lib qo'ysangiz biz bundan xursand bo'lamiz. Aziz do'stlar, pastdagi telefon raqamlar siz uchun, aziz yurtdoshlarimiz uchun 24 soat xizmatdan. Zapret, deport tekshirish va albatta shtrafingiz bo'lsa, O'zbekistonda bo'lsangiz va albatta bu yerdan turib biz to'lab berib va albatta chek ham jo'natiladi. Barcha informatsiyalar pastdagi telefon raqamlariga bemalol nimaki savollaringiz bo'lsa berib va albatta siz javob olasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aziz vatandoshlar.